Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, sizlarga va bergan va'damizni ustida turibmiz ayni paytda va va'daga muvofiq bugungi streamimiz siz sevgan, siz kutgan demak aziz san'atkor, aziz aktyorimiz bilan bo'lib o'tadi. Bizning mottomizni eslatib o'tamiz, siz dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz, bu Kaminaning streamlari. Ayni paytda Facebook stream orqali biz O'zbekiston xalq artisti 120 dan ortiq filmlarda bosh rol talqin etgan sevimli aktyor, eng muhimi xalqimizni qalbidan joy olgan aktyor Murod Rajabov va sevimli suhbatdoshimizga yuzlanaman. Assalomu alaykum Murod aka. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi, kayfiyatlaringiz qanaqa bu? Kayfiyat yaxshi. Yaxshimi? Mana yomg'irli havo qanaqa ta'sir qiladi sizga odatda? Umuman ta'sir qilgani yo'q hozir. Chunki men qatga kelayotganimni bildim. Bu menga qanaqadir bir boshqacha ilhom baxsh etdi. Men hammalaringdan bir didor ko'rishib turganman, juda ham xursandman. Mana allaqachon muxlislarimiz bog'lanib, kelib ular salomlarni aytamanda, keyin biz suhbatga o'tamiz. Shahnoza Zulunova salom yo'llamoqda sizga, Kamoliddin Sotivaldi salom yo'llamoqda, Malohat salom yo'llamoqda, xayrli kech dedi, Gulmira salom dedi, Xushnudbek Najmiddinov, Maryam salom yo'llamoqda. Demak, Murod aka super golos deyapti, Aka Akbarxanovich, Malohat Yusupova, hurmatim baland bu insonga salom eting Jasurbek dedi Malohat. Shahnoza Zulunova, Murod aka Rajabov muxlisiman, rahmat demoqda. Assalomu alaykum dedi Saodat, Azamat yana salom, xayrli kech Qo'qondan. Shuncha gaplardan qanaqa qilib kayfiyat yomon bo'lishi mumkin? Hali davomi bor. Mo'minjon sizga Qo'qondan oshxo'rlardan salom Murod akaga demoqda. Assalomu alaykum Zurku dedi Anvarjon, juda ham yaxshi ko'raman demoqda Saodat Qayumova sizni. Yana salom yo'llamoqda Ahmedjon, farzandlaringiz haqida dedi Kozim. Demak, hozir muxlislaringiz yana bog'langunga qadar masalalarga o'taman. Murod aka, nima deb o'ylaysiz? O'zbek kinosini Osiyoda tomoshabob qilish uchun 3 muhim omilni sanab o'ta olasizmi? 3 avvalambor men nazarimda o'zbek kinosini Osiyoda ko'rishadi, yaxshi ko'rishadi. Ana qaysi davlatdan nazarda tutyaptirish uchun? Yo, ben uzun verdim bu savolni sizga. Mesela Osiyoda biz mashhur qilishimiz uchun, butun mesela bari Yaponiyada tomosha qilishsin, Tayvanda tomosha qilishsin, yoki bo'lmasam boshqa Osiyo davlatlarida tomosha qilishsin. Qanaqa qilib erishimiz mumkin shunaqa? Erishamiz. Mana oxirgi paytda bizani kinoni juda tanqidga uchrashtirib yuborishdi. Menga shu narsa yoqmaydi. Hurmatli do'stlar, hurmatli o'zbek kinosining muxlislari, bitta narsa esingizdan chiqmasin. Bizda xususiy studiyalar paydo bo'lganiga bo'lganmasa 10 yil bo'ldi. 10 yil bo'ldi bir jiddiy xususiy studiyalar kino qo'yotgani. Gollivudga 115 yil bo'ldi. Bollivudga 100 yilga yaqin bo'ldi deyarli. Endi bizani rejissyorlarimiz, xususiy studiyalarimiz endi mana endi sekin asta men sezyapman haligi avtorskiy filmlarga o'tishga, mualliflik filmlarga dunyo haligi muammolariga, masalan dunyoda qanaqa muammolar hozir qiziqarli, qanaqa muammolarni ko'tarish kerak, mana shularga o'tishga. Endi xususiy studiyalar ochiqini aytganda, mana bundan misol uchun bir 10 yil oldin nimadan boshlandi? Kino san'atini ozgina biznesga aylantirishdi. Endi mayli, bu misol uchun aytaylik, nima desak bo'ladi? Bu oddiy hol. Hamma ham pul ishlagisi keladi. Lekin bu narsani ma'nosi sekin-sekin endi boshqa bir yo'nalishga o'tdi. Chunki bizani o'zbek tomoshabinlarning ham joni ketdi edi. Masalan, juda ham haligi o'ta etilu bitavoy temalar, mavzular, maishiy mavzular endi asta sekin jiddiy ssenariylar qidirishyapti. Mana masalan, mana bir ikkita rejissyorlar bor, bo'sh yurishdi, ishlasa bo'ladi. Lekin nimaga kino olmayapsan desa, Murod aka yaxshi ssenariy deyishyapti. Demak, o'lda-jo'lda ssenariylarga o'zligi ham qo'l urgisi kelyapti. Hali ham hakikaten barchasi emas, hammasi emas. Eng muhimi bizani kino o'zini qandaydir bir tabiiy
jarayonda ketyapti ish. Yaxshilari ham bor, yomonlari ham bor. Bu borada qoqilayotgan rejissyorlar ham bor, ularga ijodkorlar. Men yaxshi filmlar qilayotganlar ham bor. Murat aka, o'zi qaysi film so'nggi marta miriqib tomosha qildingiz? Endi mana masalan olaylik. Bir miriqib tomosha qilgan filmimni eslamayman. Qarayman, eslamayapsiz. Eslo, yashay. Eslamayapsiz. Yashay. Endi qarang. Mana masalan, aytaylik, mana Tosh tabib filmini olaylik. Soch oddiy kino. Juda ham hali kimda olib qarasiz, mavzu kerakmi, kerak. Hozir juda ham firibgarlar, mashinaliklar ko'payib ketdi. Juda ham ko'p, nafaqat meditsina sohasida. San'at sohasida, boshqa sohada, biznes sohasida. Endi shu kino kerakmidi? Lekin uni ba'zi bir professional darajada qilinmaganligi albatta bu filmni kamchiligi bo'lishi mumkin. Lekin bu mavzu endi qarang, yana bitta narsa bor. Masalan, bu borada yetib ketdik, Bergman degan juda ham katta rejissyor bo'lgan. Shu rejissyor, masalan, ham kino rejissyor, ham o'zi asosan teatr rejissyor bo'lgan. Shu bir narsani aytadi. Masalan, dedi, asar dedi, teatrda qo'yayotgan asarmi, kinoda ko'rilayotgan asarmi, u tomoshabin bob bo'lish kerak dedi. Tomoshabinning mavzusi bo'lish kerak dedi. Va eng muhimi yaxshi ijro bo'lish kerak. Shu uchta narsani aytadi. Endi mana shu misol uchun oddiy film to'g'ri bir doddi maqtaydigan joyi bo'lmasligi mumkin. Shu Tosh tabi filmi aynan shunaqa film. Xalqqa tushunarli mavzu. Misol uchun aytaman, ham yaxshi ijrolar qilingan, boshqa qilingan. Lekin biza bu filmlarimizni bu filmni professional jihatdan albatta kamchiliklari ko'p. Oxirgi chiqayotgan masalan endi yana bir narsa bor. Mana masalan Rustam Sa'diyev yoki o'sha misol uchun shu Javlonni, Jahongir degan mana Ahmedovlar shu rejissyorlar. Masalan bir 7-8 yil oldin qilgan kinosini ko'ringlar-yu, hozirgi kinolarini ko'ringlar. O'zidan o'zi o'sish bor. Demak, yoshlarga imkoniyat berish kerak ular. Imkoniyat berish kerak, do'st, hali vaqt sot keladi. Biz ham avtorskiy filmlar qilamiz. Biz ham festival bob filmla qilamiz. Endi buni jazgina studiyada boyib olish kerak. Masalan, endi pulni o'ylamaslik kerak. Avtorskiy filmni o'ylash kerak. Endi buni masalan hozir men jon dilim bilan tushuntirardim hammasi muammolarim. Endi tomoshabinlarimiz azizlar zeriktirib qo'yaman deb o'ylayman. Tushunarli, hozir men tez-tez sizga yozilayotgan demak mulohazalarni o'qib beraman. Ular ichida savolingizga tezroq javob berasiz, yana suhbatga qaytamiz. Demak, Baxtiyorova sizga Nyu-Yorkdan salom yo'llamoqda. Alimxon, assalomu alaykum Murod aka, katta sahnaga qaytganlar bilan tabriklaymiz dedi. Olam Aslanov, xayrli kech demoqda, aziz omon bo'linglar dedi. Maloqat zo'r insonsizlar dedi Murod aka demoqda. Ochen Lyubim vas deyapti, Shahnoza Zulonova sizga. O'zbekistondagi eng talantli aktyorlardan Nyu-Yorkdan salom, umrlar uzoq bo'lsin dedi Aziza sizga. Kamoliddin voy yuragim degan rollardan ozgina eshitdik demoqda. Maknuna Akadirovna Samarqandda alangali salom yo'llamoqda sizga. Mansurbek salom berdi. Yana assalomu alaykum dedi Murod. Botsiya Kazimjonov ilom sog' salomat bo'linglar deb assalomu alaykum deb qolamiz. Umri uzoq bo'lsin Murod aka. Nastya Rustamova yozmoqda. Assalomu alaykum Jasurbek, mo'yli bo'lmay aktyor Murod Rajabov demoqda. Mihroj salom, hurmatim juda ham baland bu kishiga. Kozim sizga Namangandan salom yo'llamoqda, maloqat omad tilamoqda. Salom umringiz uzoq bo'lsin dedi Suhayil. Murod akaga Qo'qondan salom dedi Halim. Shohjahon, assalomu alaykum Jasur aka, Murod aka oshga marhamat, ko'rsatuv hozirdan bo'lyaptimi dedi. Demak, yo'q. Farg'ona Quvadan salom demoqda Suhayil sizga. Oxirgi marta Rossiyaning qaysi filmida rol o'ynagansiz demoqda Aziz Hasanov. Qaysi filmda? Esizda yo'q. Platinum filmida o'ynaganman. Platinum. Faina, O'zbekistonning eng yaxshi aktyori, sizni hurmat qilaman dedi. Ijodingizga omad Murod aka dedi Mansurbek. Yana ijodingizga omad tilamoqda Ipak Yildiz. Kamoliddin Ulfatlar 3 treyleri chiqdi, kinosi chiqmadi nimaga demoqda? Yo'q, kino chiqdi. Chiqdi. Panoramada biroz ketdi, endi ko'pchilik ko'rolmay qoldi. Menimcha internetda bular bor. Yana bir qaytarish niyatimiz bor. Tushunarli. Moskvadan sizga salom yo'llamoq. Ulfatlar Tailandda deb ataladi. Uchinchisi.
Tushunarli. Zarina, sizga Moskvadan salom yo'llamoqda. Nadmira Muradova, assalomu alaykum, ajoyib go'zal qalbli insonlar. Ochen rada vizit. Zamechatelnoy aktyoris s bolshom yumorom. 100% yetta obozhayu. Vse vashi filmy, zhelayu vam krepkogo zdorovya. Seminova blaga. Har doim yaratgani panohida bo'ling Nyu-Yorkdan. Demak, Tomskdan sizga Umarxon salom yo'llamoqda. Tosh tabibga gap yo'q dedi Zarina Xalmatova. Doim sog' bo'linglar dedi Ipak Yildiz. Xumora Murod Rajabovga savolim. Temir xotin filmini olish jarayonida ro'y bergan qiziqarli voqealarni gapirib bersinlar. Bu ijodkorga hurmatim cheksiz dedi. Bitta kichkina voqeani ayta olasizmi yoki keyinga qoldiramizmi? Bu voqealar juda kichkina emas deyman. Qalbi katta voqea. Katta voqea. Necha yosh edingiz o'sha paytda? O'sha voqea bo'lgandami? Yo'q, o'sha temir xotin suratga olinayotgan. Ha, temir xotin suratga olinayotganda. Juda kuchga to'lgan g'ayrat paytlari. 41-42 yoshimda bo'lsa kerak. 41-42. Hozir ham 41-42ga o'xshaysiz, Murod aka. Hozir ham shunaqa o'zi. Aha. Shunaqa hech qachon qaramang. Ahmadjon Qodirov, barchaga xayrli jazo aka, rahmat sizga shunaqa efirlar uchun. Murod aka, savolim bor edi. Nega ulfatlar uch ekranlarga chiqmadi? Bu savolga javob berdilar. Moskvadan Alangali salom yo'llamoqda Kolya sizga. Qobiljon Murod aka, meni yaxshi ko'rgan aktrisamda salom aytasiz Jazirbek. Ilohim bilan uzoq bo'lsin. O'zbekistonga borsam, xudo xohlasa ko'rish uchun oldilarga boraman. Afrika salom. İltimos salom yetkazing. Qarang, hatto Afrika qit'asidan salom. Afrikaga men nomdan salom deb qo'ydim. Tushunarli. Mana sizlar hammalaringiz yaxshi ko'raman. Sizlar o'sha kinolarni ko'ringlar, maza qilinglar deb ishlaymiz. Yashang. Murod aka, Volga gaz 24 turibdimi demoqda halim? Yo'q, yo'q, hozir mashinani sotib olganman. Harqatdan bular keldi. Volga bor edi. O'z ishlab topib, o'z olgansiz. Yosog'i bo'lganmi? Ya özüm işlep, özüm topkenman. Tushunarli. Özüm topkenman. Bu paytda bo'lganimiz, bir sovg'a qiladigan paytmas edi. Mana Bollivudni qiroli deyishadi, Shohruxxonni tanisangiz kerak. Albatta. O'sha birinchi ishlab topgan rufiylariga bir ikki dona nonga yetardi deb aytgandi. O'sha birinchi ishlab topgan, kinoni orqasidan ishlab topgan pulini gapirgan. Sizni birinchi ishlab topgan maoshingiz qancha bo'lgan, Murod aka? Sizda bo'lsa. Birinchi ishlab topgan maoshimmi? Hazır. İsizde yok. Ben 1-2 miyim bugün. Üzerinde bir başka şeydi bu. 1-2 miyim bugün. Dedi ki ağzın nömeni işletken de yesin diyor. Şunlarla Gülü, Cesur. Bu baytları adam tırıydılar. Ailemizde kamçılık yok idi. Ne bizimiz var ki? Ben de dostlar bile. Oynayıp gülüşümüzü işletkeniz açıldı. Şunayla, Kazakistan'dan sizge Kılara Kattıkın salam yollamaktan. Yani Amir salam yollamaktan. Yakşımı sizler dedi Nargiza Kaldırgoç İsrail'i var. Benimki siz çirtip tallap olsanız gerek. Senaryodaki her bir rol ingizdi. Şunun için siz iştirak etken filmlerin hamması sıfatlı ve kızıkarlı. Borungizge şükür çarçamay. Muhlisler ingiz. Doima siz bilan aziz va hurmatli Murod aka demoqchi. Buni aytib ketdingizlar. Ko'rdingizmi qanaqa aqllisiz tinglovchilaringizdan Malohat Yusupova. Sizga savolim, Murod aka, sizga hozirgi aktyorlar yoqadimi? Nimaga ularda iste'dod yo'q? Pulning kuchimi deyman, Murod aka, ustozlik qilinglar. Eski aktyorlar yoshlarga hozirgi filmlarni bir marta ko'rasan-u, ko'rging kelmaydi, deydi. Endi nima desam bo'ladi? Gap shundaki, mashhur bo'lish qanday istaydi? Hamma ko'p pul topgisi keladi, mashhur bo'lsa ko'p pul topadi. Lekin afsuski, ozgina shuna kamchilik bor yoshlarimizda. Kasbni chuqurroq o'rgangiz kelmaydi. Buni qanaqa yo'qotish mumkin? Endi nima desa bo'ladi? Bu o'zidan-o'zi yo'qolib ketadi o'rta. Bunaqangi maqsadda san'atga kelgan odamni o'zidan-o'zi yo'qolib ketadi. Aytaman, yana ozgina qoldi. Endi nima deydi, bizlar ham kasbimiz o'zimizni, hani sirlari bor, ilmi bor o'zini. O'zini yaxshi bilishadi buni. Lekin o'sha bosh qotirgisi kelmaydi, mehnat qilgisi kelmaydi. Ozgina dangasalik qilishadi. Nima deydi, vaqtini oxirgi paytda men sezyapman, kerak bo'lmagan narsalarga ishlatishadi. Endi har qanday ustozga shu savolni bersangiz nima deyishadi? Ishlash kerak. Tushunarli, aziz. Ko'proq bosh qotirish kerak. Mana obraz degan tushunchalar bor edi bizning davrimizda. O'sha sen yaratgan bu obrazingni nima demoqchisan? Deb bizga jiddiy savollar berishadi. Mana shular haqida bosh qotirish kerak.
Aziza so'ramoqchi, Murod aka siz orzu qilgandek ijro etmagan rol bormi? Va chet elning qaysi aktyorlari ijrosidagi filmlarni maroq bilan ko'rasiz? Chet elda ko'pgina aktyorlar yoqadi mana. Masalan, aytaylik, Amerika aktyorlari, Rossiya aktyorlari, men ochig'ini yaxshi ko'rgan aktyorlar, bu italyan aktyorlari. Endi hozir men ko'rgan juda ham katta xovos qilgan usta aktyorlarni hozir filmlerini kam ko'rsatishadi, yoshda bilishmaydi. Bu mesela aytaylik, Alberto Sordi, keyin otlari esimdan chiqib qoldi hozir. Endi uni ustiga mana Al Pacino, Robert De Niro, Marlon Brando, o'sha mana shularni ko'rish kerak ko'proq, qanday ishlayapti bular. E'tibor berish kerak. Shart emas hozir aktyorlik mahoratini o'rganish uchun bir narsa o'qib qo'yish boshqa qilib filmlarni ko'rib ko'p narsalar o'rgansa bo'ladi. Mana nega kimni otadi? Mana Titanic'da o'ynagan. Leonardo Di Caprio. Leonardo Di Caprio qarang, ishlashi nega ekranlarda ishlashini qarang. Buni dunyosini qarang, ichida butun bir haligi nima hayot qaynaydi. Mana o'rganish kerak shulardan. Endi buni ustiga endi mana xovos qilgan aktyorlar o'zimizniklar ham masalan Hamza Qumarov, Shukur aka Burxonov, Olim Xo'jayev, men bularni ko'rganman. Mana haligacha filmlarni ko'rsam maza qilaman. Men o'zimga shunchaki bir san'at adamman, bo'lgan san'atini ana ko'p narsa olaman. Juda ko'p narsa olaman. Tushunarli. Qaysi yosh aktyorda siz kabi yetuk potensialga ega bo'lish ishtiyoqini ko'rasiz, Murod aka? Aktyorlarimiz mundoq qarasangiz, aytyapman. Men bitta gap aytmoqchiman. Biz Yoqbek Ahmedov deb Karim Mirhodiyev, men shu haligi italyan san'at bitta filmida tushdikdi. Mana Chingizxon filmini olishdi bular O'zbekistonda. Shunda Italiya rejissyorlari Batalni sahnalarini oldik, ko'chadagi katta sahnalarni, masofkani Amerika aktyori kamerani sahnalarini oldi. Shunda har kadrga kirib chiqqanimizda Yoqbek aka menga yelkamizga qoqib olib, amerikanskiy rejissyor yosh kattaroq nimalarnidir turdidi. Da, oka dedim, tushunmasdim nima deb. Keyin bor tajribamdan so'rardim. U rejissyor bizani maqtardi. Sizlar o'zbek aktyorlari zo'r aktyorsizlar, yuragingiz bor, juda emotsional aktyorsizlar. Bitta tarafingizga chaqirib, til bilmaysizlar, ingliz tilini bilmaysizlar. Yo'q bo'lsa jahon dunyosiga kirib borardingizlar bemalol. Siz nimaga til o'rganishga harakat qilib ko'rmagansiz? Murod aka, siz haqiqatan Gollivudga yetadigan darajada qobiliyatingiz bor-ku. Endi avvalambor men Gollivud tursunman, o'ynamaganman. O'zi men O'zbekiston kinosida vaqtim bo'shamasdi. Men seni kino bilan kinoning o'rtasida bilmaganda bir kun ham go'di dam olmasdim. Shuni tugatishimni kutib turishadi. Yo viloyatga olib ketib qolishadi, yo Moskvaga olib ketib qolishadi, yo boshqa. Masalan, vaqtim yo'q edi-da. Hozir ham ingliz tilida, ingliz tilida umuman o'ylamaganman. Hozir ham shunaqa Murod aka. Endi hozir ham endi hozir bizani vazrasni bir davrimiz o'tdi. Masalan, ko'p geroylarni o'ynaydigan, masalan, bir kinoda masalan aytaylik, 20 kun, 30 kun syomka bo'lsa, geroylarniki endi biz hozir otali, masalan, 2-chi darajali, 3-chi darajali anaqalarga o'tdi. Endi etmoqchimanki, o'tdimi? Yoshlarimiz o'rganish kerak. O'zini masalan aytaylik, o'zini kasbini sevgan odam, juda ham yaxshi ko'rgan, o'zini jonini beraman degan odam. Xoh u vrach bo'lsin, xoh olim bo'lsin, xoh boshqa bo'lsin, xoh artist bo'lsin. Etolmaydi siz. Shu kasbi siriga men yetdim, bo'ldi deyman. Kasbi siri ko'p, ayniqsa bizaniki. Qarayman jahonda qanaqa aktyorlar bor, qamas har xil ishlaydi. Qanaqa ishlaydi ular. Vot biz psixologiyani bilishimiz kerak. Qanaqa hayotni kuzatishni bilishimiz kerak, boshqani bilishimiz kerak. Hattoki nima deydi mana, men eng yaxshi ko'radigan aktyorlardan biri fransuz aktyor Jean Gabin. Jean Gabin ham ba'zi bir sahnalarni ijro qila olmagan ekan. Ijro qarang, mana onasi o'lgan sahna bor ekan, shuni o'ynolmagan shunday aktyor, maestro deyishadi uni Fransiyada, juda ham kuchli aktyor. Keyin
bo'lmayotibdi menga, qiynalaman o'tirib o'tirib. Hani bir soat o'ylab yo'ldan yaqin yurib. Bir qaraylar debdi. Menga bir to'g'ri suv olib kelinglar debdi. Oyog'ini shimaribdi. Turtilarini yechib, suvga yaq solinglar debdi. Hali shu suvdek qilib, endi qadirman bunda. Krutni qilaman endi. Belidan bosib kelaman. Aytganki, qo'yinglar degan. Men qatta to'xtayman degan eshikdan kirib. Başta to'xtayman desa, o'sha yerga to'g'ram qo'yinglar degan. Qo'yinglar deganda, o'sha yerga kirib, shunda onasini ko'rish mana oyog'ini muzdek suvga tiqdi. O'sha muzdek suvni his qilib, onasini o'limini o'yladi. Gapen bazı bir narsalarni yetkazib bera olmagan. Bizani kasbimiz haligi nima deydi? Bitta formulasi yo'q deb. Uni har kim o'z tabiatida, o'zini hissiyotlarida, o'zini ixtiroslaridan chiqib obraz yaratadi. Shuning uchun o'rganish kerak, tinmay o'rganish kerak, kuzatish kerak, ishlash kerak. Tushunarli Murod aka, Rustam Karimov so'ramoqda. Assalomu alaykum Murod aka, sizga cheksiz hurmatimni izhor qilaman. Temir Xotin filmi haqida gapirib o'tsangiz, film uchun daraxtlar, daraxtlarga barglarni bog'lab chiqqaninglar rostmi? Yo'q. O'zi hammasi tabiiy edi. Tabiiy. Tushunarli. Ahmadjon Qodirov, ulfatlar to'rt olinadimi? To'rt, endi bir niyat bor. Hozir ko'rganda ba'zi bir do'stlarim so'rab qolishadi. Endi yana ozgina vaqt o'tsin. Ozgina vaqt o'tsin. Murod aka, baronning ikkinchisiga taklif qilishni unarmadingiz demoqda maqsadi? Baronni endi bilmadim men ikkinchisi qanaqa bo'ladi. Qanaqa mavzuga ko'tariladi. Obraz qanaqa berilgan o'tdi. Koreyada aziz san'atingizga qoyil demoqda Ashurov. Tomskdan Mansurbek salom yo'llamoqda. Qo'qondan salom yo'llamoqda Muslimbek. Valijon. Avvalambor assalomu alaykum. Savolim o'zbek shou biznes vakillaridan kimlarning qo'shiqlarini eshitasiz? Kimning ijodi siz uchun qiziq? Javob uchun oldindan rahmat. Estradadami? Endi hozir yaxshi qo'shiqchilar bor, bormiz. Mana oxirgi menga juda ham yoqqan qo'shiqlardan bittasi eshitib mazza qildim. Mana qo'shiqdan Sardor Rahimxon. Sardor Rahimxon. Qaysi qo'shiq? Omon deyinglar. Qo'shiq bor. Shtoring omon deyinglar. Menga juda ham yoqdi. Matni ham yaxshi, kuy bor, ijroyi ham bor, yuragi ham bor, dardi ham bor. Romantika bor, yaxshi. Sizga Suhayl Quvadan salom yo'llamoqda, Anvarjon esa Tojikistondan salom yo'llamoqda sizga. Murod aka, ijodingizga omad tiladi Ahmedova. Sunnat, salom alaykum Murod aka, o'tgan tavallud kuningiz bilan tabriklayman dedi. Qachon o'tdi? Biz bilmay qoldik. Endi mana endi keladi umuman. Ha, endi keladi. Mana pasportim bo'yicha 30 avgustda ketib qolganda to'g'ri. Aha, o'zicha 30 avgust to'g'ri. Menimcha ba'zi bir internetda ham 30 avgust. O'zi 30 mart. 30 mart. Endi kelar. Inshaalloh. Ashurov Azbek Koreyadan salom demoqda sizga yana bir marta. Jafar sizga Amerika Qo'shma Shtatlaridan alangali salom ustozga deb salom yo'lladi. G'olibjon Ibrahimov. Assalomu alaykum Dubaydan doimo sog' bo'linglar. Rahmat. Sizni tomosha qilishyapti. Ijodingizga omad dedi Zohidbek. Kamola Ergashova. Jasur aka, meni ham savolni yetkazib qo'ying iltimos. Eng yaxshi ko'rgan aktyorim demoqlar. Bemalol Kamola ham savolingizni yo'llashingiz mumkin. Shohjahon. Kinolaringizni mazza qilib ko'ramiz. Murod aka, sizdan yana ham zo'r yumor kinolarini kutamiz. Ijodingizga omad. Hamisha sog' bo'ling dedi. Demak, shu Xudodan so'raydi, jiddiy rollar o'yning. Men dramatik aktyorman o'zi. Aslida. Men taxminan ben tiyatrda juda ko'p dramatik rol o'ynaganman. Baribir dramatik rol o'ynasangiz ham hamma kulib qarshi olsa kerak, nima deb o'ylaysiz? Hozirmi? Umuman. Yo'q. O'sha o'ynagan paytlaringizda tiyatrda. Masalan, Kichkina tabibda bir komediya qilgan joyim bormi? Kichkina tabibda dramatik rol. Aktyor masalan, aytaylik, berayotgan materialdan bog'lab munosabat bildirishadi. Tushunarli. Muslimbek, bugungi o'zbek kinosining bir qobiqqa aylanib qolishiga nima sabab? Rejissyormi, aktyormi, tomoshabinmi? Endi yo'q, endi tomoshabin nima aloqasi bor? Bir tarafdan aloqasi ham bor. Chunki tomoshabin shunaqa kinolarni ko'rgisi kelyapti. Masalan, komediyani yaxshi ko'rishadi, melodramani yaxshi ko'rishadi. Hozir masalan, psixologik bir
judayam jiddiy filmlar qo'ysangiz, ko'pchilik ko'rmayotibdi nimagadir, bilmayman. Lekin birinchi muammo hozir bizda dramaturgiya muammosi bor, rejissura muammosi bor. Endi rejissyorlarni ham tarbiya qilish qiyindi, juda qiyin. Juda qiyin. Balkim rejissyorlar uchun maxsus bir maktab tashkil qilish kerakdir. Oliy maktab deymiz. Maktab bor. Qani o'sha maktab? Yo'q, mana Toshkent teatr va rassomchilik san'at instituti. Yo'q, san'at institutidan tashqari demoqchiman. Masalan, o'zingizlar tashkil qilasizlar. Masalan, siz boshchiligingizda Yodgor Sa'diyev, shu sizlarga o'xshagan bir yetuk rejissyorlar, aktyorlar. Do'st, bilasizmi, narsa deyman. Bo'laman rejissyor deganga maktab kerak emas. Hozir ming kinolar bor, hammasi har bir o'z holicha maktab. Mana chet davlat filmlari, boshqa filmlar, masalan, o'zimizda retro filmlar, masalan, o'shalarni ko'rib qancha narsa olsa bo'ladi. Masalan, bitta masalan, hech bo'lmasa bir Nasriddin Afandi kinosiga e'tibor beringlar, qanaqa olingan. Tomoshabinlar nazarda tutilgan, qanaqa kostyumlari, boshqalar, grimlari, oldiga qo'ygan maqsadlari, yoki o'sha Alisher Navoiy va Shuhrat Abbosov filmlarini olinglar. O'sha seni yetim emasdan Toshkent non shahri otamdan qolgan dalalar qanaqa olinyapti. Bu nima, hozir man hammasini tushuntirib berishim qiyin. Masalan, Shuhratdagi qanaqa voqealarni rivojlantiryapti. Endi bu masda bu masala. O'rganaman desa, qancha kitoblar bor haqiqatdan. Mana Roma filmi kitoblari bor, o'zimizning ustozlarning kitoblari bor. Endi bilasizmi, aytmoqchiman, o'rganaman, shu olamni ochaman, o'zim uchun o'qiyman degan odam o'zi o'rganadi. Keyin zarbir ustozimiz bor edi, Radon Yosif Vinyaminovich degan. Shu odam bitta gap esimda bor edi. Do sarakali в режиссуре сделать нечего. Режиссер, как я уже говорил, деген, хаятты көріп, хақылып, көп нәрсені біліп, оқып, янышып. Ана кеген, аста секен, айтелін, шу хақиқи режиссураге келеді осы. Tushunarli, xumora. Bollivud aktyori Amitabh Bachchan bilan aka-uka rolligiga taklif qilishni o'ynagan bo'larmidingiz? Endi Amitabh Bachchan bir kun juda yaxshi gap aytdilar. Mana masalan, ismlarini meydani yosh hind aktyori mashhur Shohruxxon bu Hindistonning baxti dedi shu odam. Men hind kinolarini uncha yaxshi ko'rmas edim. O'tda juda ham bir maktab asosida rol ijro etgan aktyorlar kam. Men Kapur filmlarini yaxshi ko'raman. Kapurdan ko'raman kinolarni ko'rmay qo'ygan edim. Lekin Amitabh Bachchan, Shohruxxon oxirgi paytda juda ham bir jiddiy mavzularda filmlar qilishdi. O'sha dunyoni qiziqtiradigan mavzularda. Keyin bir ikkita filmdan keyin yana qiziqib qoldim. Hattoki mana Hindistonda ochiq aytaman, aktyorlik maktabi, bilmayman bir maktabni ochilganmi hozir yo'qmi, oldin yo'q edi. Aktyorlik mahorati bu haligi nima deydi, uncha yo'lga qo'yilmagan. Mana hozir shu ikkita buyuk Amitabh Bachchan, Shohruxxon shu narsadan juda tiklashdi, katta rol o'ynashdi, katta ish qilishdi. Oxirgi paytda masalan bir 5-6 yil oxirgi paytda aktyorlarni ham nazarda tutsa bo'ladi. Endi ko'ryapman. Hind kinosi albatta juda hozir bir nima deydi, dunyo miqyosida juda katta pog'onaga chiqdi bular. Misol uchun musiqa, operatorskiy ishlar, rejissyorskiy ishlar kuchayib ketdi.
Bana juda qiziq savol berdi Kamolda. O'g'lingiz Adiz Rajabovni san'at yo'liga siz olib kirganmisiz yoki o'zi tanlaganmi bu yo'lni demoqda. Hatto o'g'lingiz deb bilishar ekan Adiz Rajabovni. Endi ko'p savol berishadimi shunaqa? Shunaqa. Bir qadi so'zi ham kelmanga ko'p savol berishadi Murod aka. Siz o'sha Murod Rajab o'g'limiz deb aytishadi. Nima deysan sen? Nima deyishni bilmay qolaman. Ha, o'g'illariman deyver dedim. Nima? Endi qodir shunaqa deyman, bu mismati yo'y turdim. Adiz eng muhimi mehnatkash bola. Baribir o'zi nima deydi, kamchiligidagi qaramasdan baribir yaxshi ko'raman men bu aktyorni. Jozibali. Bu ekranda juda ham kerak narsa-da, jozibali bo'lish. Masalan, aktyor zo'r aktyor bo'lish mumkin, mahoratli bo'lish ham mumkin. Sizga jozibasi yo'q. Hali rutina, chiroyli chiqadi. Bayani dedi. Aktyorda shu narsa bo'lishi kerak. Bu shu narsalar bor adisda. Umuman bizani yoshlarimiz mana Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Qodirov. Ulug'bek Qodirov uzr. Ulug'bek Qodirov. Men Murod Rajab familiyasidan boshqa hamma familiyada yanishaman da azgina uzr. Ulug'bek Qodirov. Misol uchun Alisher Uzoqov, Adiz Rajab. Mana 4-ta 5-tada boshqa yana qani ular? Qachon chiqadi? Nima deb o'ylaysiz Murod aka? Qachon biz saning? Buni nima qilasiz bo'lsa? Yo, bu ham dangasa bo'lib qoldi-da, faqat shularga yopishib qoldi bizlar o'zbek kinomiz ham. Endi hozir mana siz bitta film olasiz, misol uchun. Nima deb o'ylaysiz? O'sha filmingiz olsa, Ulug'bek Qodirov o'ynatsangiz, tomoshabin tushadimi yo? Ma'lum bo'lmagan aktyor o'ynatsangiz, tomoshabin ko'proq tushadi. Mana uzr hozir shu yerda. Risk qilishga qo'rqasiz-da. To'g'ri, lekin boshqa bir narsa ham bor-da, nima Gollivud, Bollywood qo'rqmaydi shu narsadan. Endi Gollywood yoki dunyoning boshqa kinolari qo'rqmaydi, boshqa kino. Gollywood, Bollywoodda puli ko'p-da, studiyalarda. Million dollarlari bor. Bir yilda 5ta kino qiladi, 5tasi o'xshamay qolsa mayli deydi. Tushunasizmi? Hamma albatta yulduzga yopishadi. Bu yaxshi narsa, bu kerakli narsa. Lekin men gapingizga qo'shilishaman. Umuman biz qanaqadir bir prodyuserlik sentrlar ochishimiz kerak. Ana shu yulduzlarni o'sha reytinglar qiladigan, chaqirib, ishlarini ko'rsatadigan bor. Mana bizning televideniyada sekin shu narsalar boshlandi. Vot. Ana shunday sekin-sekin yulduzlarimiz. Ya'ni kino story to'siz. Balki kino olamini atrofida shunaqangi bir studiyalar ochish kerak. Buni boshqa g'iroylarni sekin-sekin yetkazib berish kerak. Yetkazib berish kerak. Akram Sharipov sizga Chicago'dan salom yo'llamoqda. Demak, Suhrob, assalomu alaykum Murod aka, Tojikistondan salom, umringiz uzoq bo'lsin. Ijodingiz g'omat, hamisha kulib yuring, sog'-salomat bo'ling ilohim dedi Feruza. Demak, Ahmadjon Qodirov, jasroq iloji bormi yon atrofingizdagilarni shovqin qilmasligini iltimos debdi. Albatta shuni harakatidan Ahmadjon. Rustam, yon atrofda shovqin bo'lib turgani yaxshi, endi jim-jit bo'lib ketsang bo'lmaydi. Murod aka, o'zbek seriallarida Shaytanat kabi o'tkir syujetli jiddiy filmlar rejalashtirilyaptimi degan savol bermoqda. Rejalashtirilyapti. Hozir mana o'zi ham aytib o'tdingiz, mana Baron 2 filmi olinish niyati bor. Hozir oxirgi paytda o'zi mana shunday qandan jiddiy va qanaqadir dramatik janrda filmlarga ozgina talabli bo'lyapti. Shohjahon yaxshi savol berdi. Murod aka, Temir xotinning qayta yangi versiyasi bo'lsa va taklif tushsa, rolni ijro etarmi dedingiz? Endi bitta versiyasi bo'ldi. Men o'zim bo'ldi, eshitmadinglar buni? Yo'q. Ko'rmagan bo'lsangiz. Bittasi bit boshqa versiyasini olaman deb ozgina endi sal qo'polroq yetgani qol tushirib qo'yishdi. Men ham o'ynadim o'shanda. O'ynagan sabab men shuncha beramiz deyishdi. Kema o'zimdan nara qilish uchun yo mashincha berasan desam shartni berishdi. O'shanga ochiq aytsam shunga qiziq o'ynab yubordim. Вот. Endi hayotda ba'zi bir narsalar siz prinsiplaringizdan kuchli bo'lib chiqadi, shunaqa aytadi. Shunali Rustam Umrzoqov, assalomu alaykum Murodjon tog'a demoqda. Agar siz haqingizda hujjatli film yoki kitob yozishsa nima deb nomlagan bo'lardingiz? Man, masalan, meni hayotim va ijodiy yo'lim. Yana qanaqa nomlashim?
Ha, o şey kitapta şuna hakkında hikaye konuluyor. Şunali. Demek yani usavlar bu tamam. Aktör buluş için hatta milyonlar somunu sarfli etkiler talay. Bırak brontasta netice yok. Uşalar gibi ne maslakat biraz. Bana kuğu pulu var. Barın ki uşa cazibayen var. Taş kurmuş diyeyim size. İmici var. Peki az yine talant yok bilmiyorum. Fakat pul sarfli yaptı da ben ona kadar yaşlarım kazanımdan kuruşum. Ben de kamera sarfı şey yaptı da çünkü netice bulmuyordu. Yanadı kopra sarflaş gerek. İmici dost bilmedim. Şuna bir gapleyen var ki ben bilmedim, ben kolumdan üşlemeyim, ben korumayayım, ben hayran koyamayayım, ben 7 yaşım. Kino geçişin, hani bazı bir rejissörle güç olsun, bir iş almış. Beni birisin, ben düşüşsün. Şimdi kimdir kino geçiyor, ben de orzu koyayım. Orzu ki geçsin. Lakin, ne olacak bir beri otken, hakiki kinoya kızgamam. Bu kinoda bazı bir ciddi narsalar yaratamam. Diye adamla zilinden çıkmaz. Bu iyi muhumdan sevmez pul. Pul bu iyi muhumdan sevmez. Lekin şu dünyada bu ciddi kızık kırdıyız mı? Ben de bazı bir narsayla gemiyeti var bir ilişki doğru geledi. Örgün iş gereği bu kez. Ahmetjon Qodirov, Murat aka Muhammad Ali Isoqov ham sizning yo'nalishingizda o'ynaydigan aktyor deb hisoblayman. Ularni o'zingizga shogird yoki raqib deb bilasiz. Yo'q, raqib. Men somni do'stman. Ko'p kinolarda o'ynaganman. Bir marta endi men o'zim oldimda mana bu inson mening ustozim degan paytlar ham bo'lgan. Endi bilmadim endi. Son ijodim juda ham hurmat qilaman. Endi baribir boshqacha yo'lda. Baribir uni hissiyotlari boshqacha. Baribir boshqacha yondashadi. Lekin ba'zi bir narsalarni bilmadim endi. Mandan olganmi, yo'q olgan bo'lsa yaxshi, juda yaxshi. Tushunarli. Toyir Istanbuldan savol yo'llamoqda. Birinchi ustozingiz kim bo'lgan? Birinchi ustozim institut ustozlarim Rahmat Safoviddin, Hasanik Ismoilov va jiddiy san'atga birinchi qadamlarni qo'yishimda bir ulug' ustozim bo'lganlar Ergashevga Masapayev degan. Mana shu inson asosan menga shu ijrochilik san'atini haligi birinchi sirlarini o'rgatgan odam shu odam. Tushunarli. Nadmira Muradova, mashalloh, aktyorlik bu hayot davomida minglab odamlarni obrazda o'ynash demakdir va bu obrazda albatta o'ynagan aktyor o'sha insonning rolini his qilish kerak deb o'ylayman. To'g'rimi Murod aka deb so'ramoqda sizdan. Judayam to'g'ri. Men shu sizga qo'yilman ismlaringiz nima? Nadmira Muradova. Menimcha bu New Yorkdan salom yo'llama. Aktyorgacha mana aktyorlik eng muhim narsa bu ijro qilayotgan insonning obrazini his qilish. Dardini his qilish. Hayotini his qilish, o'sha jarayonlarni his qilish, haligi vaziyatni his qilish. Mana ba'zi bir aktyorlar ba'zi bir narsa qilolmasa tushuntirishga uchyapti. O, unaqa emas, mana unaqa emas, ha, deydi, tushunadi. Lekin his qilolmaydi. Mana shu eng muhim. O'shancha rol o'ynayotganingizda siz juda erkin bo'lishingiz kerak. Yuragingiz haligi qo'l qo'vurmasligi kerak. O'sha nima deydi, o'sha hissiyotlaringizni o'ynatib bilishingiz kerak. Tushunadi. Rayhona Sabirova sizga savol yo'lladim. Murod aka, farzandlaringiz sizni yo'lingizni san'atni tanlagani bormi farzandlaringiz orasida demoqda? Yo'q, biri tijoratchi, biri hozir dars beradi kollejda, yana biri ham tijorat bilan shug'ullanadi. Mana kasb. Bitta hozir nevaram bor, otabek, o'sha yozgina qiziqyapti. Shu endi maktab shoshma shoshmaligi hozir mana 20-ga kirdi. Shu bir sekin qiziqadi o'zi. Bir jiddiyroq ishlarga olib kirishni, jiddiyroq filmlarga olib kirish niyatim bor. Muslimbek fikr bildirdi. Hozir kim bekorchi bo'lsa kino olyapti, rol o'ynayapti. U qaysi soha vakili bo'lishdan qat'iy nazar. Kinoda rol o'ynamoqchi bo'lganlardan aktyorlik sohasidan litsenziya talab qilish vaqti kelmadimikan demoqda. Litsenziyami? Bilmadim endi. Lekin endi bizaniki do'st kasbimiz shunaqada, hani bitta formula yo'q. Masalan, rejissyor goda aktyorlarni ichida ko'rsangiz aktyor ko'p. Kino olaman, bitta rolni beraman desangiz aktyor topilmaydi. Buni xayolida o'sha obraz turib
kuchidan mı, bir joydan mı, shuna bitta odamga qaraydi. Mana o'sha men qidirgan heroy dedi. O'shani o'ynatadi. Xuddi zo'r chiqadi, zo'r chiqqan filmlar bo'lgan. Men ko'rganman hayotimda shunaqa narsalar. Misol uchun bir Yangi yo'l o'lmas degan do'stimiz bor edi. Shu bola hech kinoda o'ynamagan bola. Kelib juda ham erkin, juda ham chiroyli, juda ham asosli bitta film o'ynab ketdi. Qodi bunaqasi ham bo'ladi. Etomano, endi etomano bizda bir formula yo'q. Bitirsa yo'q, bu bo'lmaydi deyamiz, yoki bu bo'ladi deyamiz. Bir kutmagan insonlardan biri yaxshi obrazda chiqib qolishi mumkin. Nafaqat aktyorlik san'atida. Hatto rejissurada umuman xabari yo'q. Odamlar kelib, men kino olaman deb. Juda zo'r chiroyli, ajoyib film olgan odamlar ham bo'ldi. Tarixda bunaqa narsasi ham bo'ldi. Lekin albatta endi qarqonda professionallik bu boshqa narsa. Odil Umarov, xayrli kech. Qachon bachkana kinolarda chiqishni bas qilasiz, Murod aka demoqda. Mani kinolarimda. Yo'q, siz endi mana hozir oxirgi payt baribir sizga ham yaxshigina gonorar to'lasa, baribir rozi bo'lasiz, ilojingiz yo'q. Do'st, to'g'ri. Balki boshqa ba'zi bir filmda kimlardagidir bachkana tuyular. Lekin meni chaqirdimi? Men o'zimni ishimni halol qilib ketishga harakat qilaman. Masalan, bitilu men maqtanishda emas, kechirasiz. Men o'zimni oqlamoqchi emas men ham. Masalan, bachkanalik menga yot narsa bo'lsa, men o'zim tabiatimdan kelib chiqaman. Qotgan ishimni albatta bir o'ylab ko'raman, tomoshabin qanaqa qiladi, nima qiladi. Lekin men o'ylagan film birinchida bachkalar bir film ham bo'lishi mumkin bilmadim lekin. Endi shu joyda choy xohlaysiz, ko'k choy yoki qora choy? Yo'q, choyni xohlab bo'ldim. Ko'k choy yoki qora choy odam? Yo'q, ko'k choy. Tushunarli. Murod aka ko'p yaxshi savol berdi. Murod aka shu yoshgacha nechta odamga aylangansiz? Obrazlarınızı nazar tutuyor. Hazır etmem. Hazır etmem. 200 yakın bakmayandır. 200 yakın. Oruyuz. 20 teşe. Rol kinoda oynayan mı? Bir 50 teşe rol tiyatrda oynayan mı? 52 borar bormaz. Bir 15 teşe rol televizyonda, radyoda oynayan mı? Bak klipler mi? Ha? Ular hisoblamadingiz, kliplarda rollaringiz. Yo'q, kliplar. Ana ochig'ini aytsam, kliplarda qatnashish balki qiziqarlidir. Masalan, men o'zim shogirdlarim kelishadi. Men yaxshi ko'radigan qo'shiqchilar kelishadi. U biz uchun mana shu ish emas. U men ularni hurmat uchun tushaman, ba'zi bir narsalar. Dadoxon Hamidov yozdi, Murod aka, siz millatimiz faxrisiz. Rahmat. Tushunarli. Muyassar Razakova bog'landilar, opera yulduzi. Akram Sharipov Chicago'da. Murod aka, sizga san'at ko'pchiligi imloviy xato yozadi, shuni to'g'rilab o'qib berishga harakat qilaman. Murod aka, sizga san'atkorlardan qaysi birini san'atini hurmat qilasiz? Qaysi san'atkorlarni hurmat qilasiz? Sherali, Ortiq, Olmaxon, Bobomurod deb yozib qo'yibdi. Ha, qo'shiqchilar nazarida tushib. Maman qozib bilan etgan san'atkorlar hammaligini yaxshi ko'raman. Mana men shogirdlarim ko'pdaligi qo'shiqchilik san'atida. Men juda ko'p shularni misol keltirib o'zim aytaman. Chunki bu ustozlarimiz, mana Sherali, Yulduz, boshqasi. Mana masalan aytaylik, Qomoldiniki raqibim Tavakkur. Qarang, birinchi o'rinda qo'shiqda eng kerak narsa bu matn. Bu she'riyat, ikkinchi kuy, uchinchisi ijro, to'rtinchisi yurak. Mana shu narsalar mana shu ustozlari hammanikida bor. Aytaman, o'rganlaring, o'rgan sartamasanda bunaqa yetishlaring. Yo'q, uslubini o'rgangin. Mana masalan Sherali juda ham she'riyatni yaxshi biladi. Masalan, g'azal qonliyini yaxshi biladi, g'azallarni biladi. Navoiy, Boruh, Suvli,
habibi xalqni juda yaxshi bilishadi. Shiir tanlashi bilan va o'sha shiirdan kelib chiqib tushunadi de. O'sha nima desa bo'ladi? Kelib chiqib kuy yaratadi. Endi mana qo'shiqlarni qarang. Mana qo'shiq bor. Sarbon ohiste yur. Boshlashi bilan siz o'sha davrni eslaysiz. O'sha voqeani eslaysiz. Asta sekin o'sha voqeani ichiga sizni o'qirib ketadi. Mana bu mahorat. Endi bu narsani quruq ovoz bilan qilib bo'lmaydi. Bu narsani yo'sharingiz aytgan hissiyot kerak, tushunish kerak, yuragingiz his qilish kerak o'sha voqealarni. Sen o'zing qo'shiq aytayotganingda o'sha voqeani ichida yashashing kerak. Mana shu narsani shu ustozlarimiz hammasida bor. Mana shuning uchun buni yutib ketishadi. San'atni o'rin qoldirish. Shunaqa qo'shiq ham xirga qilib turasizmi, Rotaka? Voy, nima deydi? Bo'sh paytlaringizdan. Yoshligimda juda xirga qilardim. Hozir xirga qilay desam, qani bitta eshitdingiz? O'sha paytlarni bir eslaysiz. O'zim ovozimni o'zim qo'rqib ketaman-da, ochig'ini aytsam. Yoshligimda ham ani qo'shiq aytsam, nima deydi? Onamni haydardilar. Hovliga chiqib aytgan jon bo'lam odam qo'rqitmasdan deb. Hovliga chiqsam otam daraxt paraq qirq yurgan bo'lardilar. Shuni yo'q, naqara do'rillamagan qo'shni eshitmasin bormi, yiqirib aytgandirdilar. Bu yoqdan bu yoqqa haydashardi. Uning ustiga mani ovozim bilan o'zbekcha sulolayeti bo'lmaydi. Qochirmalari boshqacha bo'lib ketadi. Masalan, Dodo Hasanov qo'shiqlarini yaxshi ko'rardim. Ani birinchi kursda so'ng opinionni aniga o'qituvchimiz bor edilar-da, shu birinchi dars o'tganlarimiz, shu birinchi dars hamma og'zini tekshirganlar. Boshdan aniga ani do re mi fa deganimda pianino taqat bitib qo'ygan. Как фамилия деген? Вот фамилия Раджабсын. Раджаб. Иди в оперу, деген. Мать, зачем в оперу? Я мою операну шумасным поэту, я шумасным. Не, я хочу киноартистом статься. Иди в оперу, у тебя уникальный голос. Мунаху вас чхатты йо. Енді дурлеты бара канаху варген басан кереді. Енді мая қарқытан шумаям. Man umma opera balet sanatını sanatga kirib kelgandan keyin tushundim. Bu yuqori san'atligini, nimaligini, qanaqaligini. Mana haligacha chinam. Ha o'sha paytda. Uni ham davom ettirsam bo'lmasmidi? Va balki maydan kechamasdan Murod aka. Yo'q, hozir. Endi hozir kechiroq. Kechiroqmi? Hozir endi kechiroq endi. Bitta ashulada chiqib biraz qana qiyin narsa. Umman ustiq opera. Buna sizde talant var da merhaba. Operanın udalaşıyız mümkün mü? Yok, onun için biraz kanakın nefesi yok. Biraz da razakla bir şabırı düşeriz belki. Belki, ben böyle gitti şabırı düşeriz. Ne ki ben bilemem. Ben kusuşlu sanatın cidem yakışı bilemem. Ben, ne ben dedim, o nefesi yollarını, hamasını düşünemez gibi. O kıyınca opera, opera cidem. Nadir Akran sorar, Murat'taki aktör bulma geldiğinizde kim bulardınız? Mama. Aktyor bo'lmaganda bilmadim endi. Balki vrach bo'lardi. Vrach. Mana bir tog'imlar shu vrach qilaman, mana buni vrach qilaman yurardilar, keyin yo'q. Oxiri aktyor bo'lganman. O'zim ham vrachdan juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Bu juda ham ajoyib. Juda ham bo'g'arli. Yoqutxon Qo'qondan sizga salom yo'llamoqda. Umringiz uzoq bo'lsin demoqda sizga Navro'zbek. Zarina Murodjon aka doim sog' bo'ling. Chiroyli yumor rollardan o'ynab biz muxlislaringizni xursand qilib, keyin doim bilan uzoq umr ko'ring, doim sog' bo'ling. Sizni juda hurmat qilaman dedi. Sog' bo'ling demoqda yana Guda Qurbonova sizga. Rustam Umrzoqov Shumbo'la mahallada Dudu gap kabi kinolarda menimcha hozir kabi pullar ishlatilmagan hozirdagi kabi. Lekin mazmun, professionalizm juda yuqori. Vaqt kelsa o'sha paytda oylik berishmagan aktyorlarga. Nimaga hozir bunaqa emas? Sababini tushuntira olasizmi? Qarang, chaqib-chaqib olar ekan. Tomoshabinlar ham bor.
Çakkan deyim cüda. Daşat değil. Orada çaktılar. Kendisi hani yetip ettim. Bana profesyonelizm bu cüda kıyın derseyken de insan özünü kesbiki profesyonel buluş için bu şunca ki boğazı kapılar. Hakkı vıraç bulsun, hakkı artist bulsun, hakkı bilmedi oğlum bulsun, hakkı farraş bulsun. Farkı yok. İnsan kılıyetken kesbini halal ve çindilden ve en mühimi sevip kılış gerek. Ana uşende yine, ana uşende yine. Sen şahs bol olarken sen. Şimdi bilmedim yani. Şimdi hapsız ki şuna kadar adamlayan bu var. Mesela sanatçı her gün niyette kırıp giyen adamla. Umumun profesyonellik bu her gün giyen nasıl kurulasın. Tushunarli. Ayyubxon Jamolxanov, assalomu alaykum Murod aka. Siz ijro qilgan rollaringiz yoqtiramiz, ayniqsa Kirakashdagi. Ukam soqqani o'zingga ham bos, menga ham bos degan so'zlaringiz. Iloji bo'lsa iltimos bitta aytib bersangiz. Shu so'zlari o'zi esimda-yu. Mana shu do'stim uchun uka, iloji bo'lsa soqqani o'zingga ham bos, menga ham bos. Tushunarli. Bu qanaqa film o'zi Kirakash? Kirakash yomon film emas. Endi bir nima deydi? Judayam bir ajoyib inson to'g'risida, bir yaxshi bir yigit haqida. Shu yigit sevib qolib, shu narsani qilishga majbur bo'ladi. Endi hayotda shunaqa narsa odamlar bor-ku. Hani puldan boshqa hech narsa ko'rinmaydi ko'ziga. Puldan boshqa hech narsa ko'rinmaydi, shunaqa odamlar bor hayotimizda. Endi bu pul o'zi yomon narsa emas albatta. Lekin mana shunaqa odamlar bir obrazini yaratganman deyman. Tushunarli. Sizga Ilhomjon Dushanbedan salom yo'llamoqda. Munisa Muhammad, salom Jasurbek ustoz Moskvadan. Ijodlaringizga Alloh taolo omad tilayman. Ajoyib tabiiy suhbat, rahmat sizlarga demoqda. Munisaxon, demak Jakbarov Habibulla, vraj bo'lmasangiz yaxshi rollar bilan bizni xursand qilasiz. Ko'p yashang ilohim demoqda. Vraj bo'lmasangiz ham demoqda. Demak Davron Davurov Shanson. Assalomu alaykum ustoz Murod aka va Jasurbek, ajoyib ma'noli, fazli va jonli efir bo'lmoqda. Sog' salomat bo'lib yuringlar. Barcha muxlislarni xursand qilib, el nazarida yuring degan tilak bildirdim. Kamolda Murod aka hamisha sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, ijodingizga omad. Jasurbekka rahmat, sizga ham rahmat. Ahmadjon, Jasurbek meni savolimni sakrab o'tib ketdingiz demoqda. Ahmadjon, yaxshi savol bersangiz, albatta o'qiymiz. Sizni kinoda ranjitgan holat, Muslimbek, mayli, hozir bo'lagi ancha to'xtatishlarga to'g'ri keladi. Aka san'atkor bo'lganingiz qaysi soha, buni o'qidik. Yana salom New Yorkdan, kinolaringizni juda ham yaxshi ko'rib ko'ramiz deyaymoqda Zarina. Yana New Yorkdan Azamat Qahhorov sizga salom yo'llamoqda. Munisa Muhammad, mahallada Dudu gap esimizda bor. Ajoyib film. Hozir unaqa kinolarda nimaga bo'lmayapti degan savol berdilar. Menimcha bularga ham yuqorida javob berdingiz. Nasiba Nasim, assalomu alaykum dedim. Murod aka, esimda ruxsat bersangiz aytib bersam demoqda. Shohjahon Murod aka, meni esimda ruxsat bersangiz aytib bersam dedi. Shohjahon nimani bilmadim. Nima Habibulla Murod aka, siz uchun hozir Murod aka, siz uchun hozirgi yurtimizdagi kim eng kuchli aktyor sanaladi? Triklardan demoqda. Yo'q, hali shu gapi bor. Eng kuchli aktyor siz uchun? Yo'q, hozir kuchli aktyorlar ko'p bizda, qaysi birini aytaydi? Mana yoshlarimiz ichida o'sha bittasini ayting. Bittasini. Balki har tomonlama jiddiyroq yondashadigan yigitlardan balki bittasi yoshlardanmi? Yoshlardanmi, kattalar? Balki Boburdir yoshlardan. Yo'ldoshim. Har holda qandaydir bir aktyorskiy dinastiyadan chiqqan yigitni juda ham jiddiy qaraydi o'zini. Rollari o'zi tabiiy holda, o'zi bilmagan holda jiddiy qaraydi. Endi mana masalan aytaman, hozirgi o'zimni tengi aktyorlarimiz ichida ko'p. U Erkin Komilov, misol uchun Yodgor Sa'diyev, yo'q, yo'g'i sen pasayib ketdi nimagadir, mayli. Aziza Abdurazzaqova, sevimli to'g'ringiz dedi.
zemli tağımı. Yine az tağım tanıydı yapay demez yine. Lekin barbara aşı yaş kurum. Yaşay, Ruzali özge okmagen kino rolingiz hakkında soramakta? Özümge okmagen? Özü demet sen bunun. Demek buradaki şu savallı bergenlerden ki uşu uzlarken benim rol yokmagen rollerim buzik gereydi. Doğru mu? Uşu sizge yokmagen rolle ben yiyeyim yapmayayım. Şimdi sizge kanakar oldu rol oynaş kinçilik tuğduradı dedi Nasibe Yalla Kapova. Bilmez mi? Dramaturgiyaya bak. Afsuz ki hazır şuna kadar hani senaryoyla piyasada çeken uçuru yaptı da okur gibi etti. Hazır benim uzunlu niyetim. Ne baksan ki şöyle bir klasika asaslanıp bitti. Rol kısan diye niyetli yürünme. Yeni yaşlıydı armanlarım kop gitti yani ben. Ne madde bulardı? Hemen yine bitti nasıl yapar? O şu olan rolünü o ziyaret şeber derd alemle ki tuğyan obruz boşluğu. Çünkü yana kendi rolü inşa koklar dingiz ne muhtemel nasip ve nasip olan. Hoşuna gazaydı mı? Ben de kartamın mükemmel bir obrazı yaratış isterdim. Kani hiç ne kadar piyasa bozuldu. İltimas Andijon'a salam ettin demek de Şuhrat Bey. Ho, yakında Andijon'a barışım gireyim. Samarit'te düşünmüyorum şu yapıya tamam. Andijonliklere salam Şuhrat Bey namına sizlere salam diyeyim. Yaşayın. Şimdi masalara götürme, siz size cevap verirseniz cüde yakışık bulardım. Nasip etip yüzge kırsanız kanday rol oynamak çıksınız Murat Ağa. Yüzge kırsam o şu yüz yaşlı bir tane insanın yere, rolünü yarasam yaş mı olurdu? Şunarlı, kuz yaşlarınızda hammadan bitip yığılagan paytlarınız bölgen mi? Vay cüdeyim, bu bugün bu. Ahır gibi artık kaçan bu oldu? Ahır gibi artık, ahır gibi artık İslamiyim, ben ikinci cüde bu bugün. Şunarlı, hatta Rafika'yızdan bitip yaz. Ne? Ha. Şunarlı, fakat Murat Recep'e hos bölgen hareket kaysa? Murat Recep'e mas bugün hareket. Fakat özge hos. Benim özüm yakız. Ne dedin bana? Özüm yakız bu ya hareket. Bilmedim ben özüm itibar birimeyim bu özüm. Mesela külüşü zargin alma, yığılaşı zargin alma. Ama özüm ama durgen bitkeni var yine al bu bana. Kız olmasını. Şunlar nabireleriniz ya kaysa rolleriniz yok. Diyor ki ular fakat yaşlarını tanıydı mı? Yok, ben hem tanışadı, işlerine kızıkışadı. Yok şeyden yok adı. Kaysa rolleri? Hama rolüm yok adı böyle gelip. Babacığım maaşlı rolü izleyici. Tamam. Hama rolüm. Şunali, Uzbek tiyatrı tarihi de kan ve muhum bir vakıya sadır bölüşünü arzu kılas. Adı? Uzbek tiyatrı tarihi de mi? Bir katta bir klasik eser gördüm ki o tohru gibi de tiyatrlarımızda. Mesela? Mesela Shakespeare, Shelley. Yakız Rus dramaturgiyası, Çehan dramaturgiyası. Ne demek yüzünüz ki lan gördünüz ki onu? Kaç bana da? Şu doğru bana da kaysalar. Klasik yani gördüm ki yani. Bu kadar uzun sanki. Çehan klasik aslında ama. Aha, Çehan klasik. Şunarlı. Murat Recep, şu paytkeçe tahmini neşte kitap mutala kılgın? Tahmini? Yok, bence kub kitap okuyan ben diyemeyim. Çünkü ben adlı İşçi hizmetçi ailesinde tutulurken ben dedem pravadiyi, onun aytarik ülbekesi. Lekin o şey sanat alamaya kırıp gelgendeyken, teatran liste kırgendeyken hastası ki okuyduya bugün ben. Ve Cahan dramaturgiyasını diğerli hiç babası bir 50% okup çıkan ben. Mesela entelo Rus dramaturgiyası, Cahan dramaturgiyası, uzunluğu dramaturgiya. Çünkü yazmam şuna kaydı. Pisi okuş beni canı dilimedi. Bana mesela daim hani Nastorini Knigi diyor. Stalin'de oturur yani kitapla bu. Malier, Gogol, Çehov ve Shakespeare'ydi. Ne gibi nabayı yok? Ne gibi babarı yok?
do'st, noyi boburlarni menima endi kelib tushunadigan bo'ldim. Yoshligimda men tushunmasdim, chunki tilni yaxshi bilmas edim. Masalan, Navoiyni o'qish uchun masalan, fors tilini yaxshi bilishingiz kerak. Aytaylik, arab tilini bilishingiz kerak. Siz o'sha klassik oldingi, masalan, 200-300 oldingi yillardagi tilimizni bilishingiz kerak. Men ochig'imcha Navoiyni tushunmasdim. Men Navoiyni keyin tushunadigan bo'ldim. Keyin masalan, bir o'qiydigan bo'ldim. O'qiganimda ham bemalol o'qib tezgina ko'p narsani tushuna olmayman. Men masalan, o'qib yana bir insonni taklif qilib, haligi Navoiyshunos do'stlarim taklif qilib, men bu sabr sayyor nima o'zi bu? Shuni tushuntirib beraman, o'qidim, men tushunmadim bundoq. Sadiskandar. Masalan, Tohir Zuhran nima haqida o'zi u aslida? Boshqa nima haqida aslida? Masalan, shuni aslida sekin so'rab, keyin chuqur tushunadigan bo'ldim. Masalan, boshlabki tushunaman. Supollarni tushunaman, boshqa yozuvchilarni o'qisam tushunaman. Navoiyda piro. Uning uchun aytyapman, juda bir mukammal avval sal mukammalroq bilish kerak adabiyotni. Men o'zimni juda unaqa qilmoqchi emasman, lekin uni falsafasi juda ham chuqur bo'lmoqda. Tushunarli. Akmal Ablakulov, assalomu alaykum Samarqanddan. Akmalman, sizni muxlisingiz juda ham hurmat qilaman, bu aktyorni dadamlarga o'xshaydilar, gap yo'q bu kishiga demoqda. Rustam Umrzoqov, Murodjon tog'a demoqda. Mana qarang, sizga tog'a deb yaqin olib murojaat qilishmoqda. Nega avvalgi rejissyorlar qishloqma-qishloq yurib talant izlashgan? Hozir esa bunaqa emas. Nega bu arzon va effektni yo'lni unutib qo'yishgan? Yo'q, kinolarga izlashmagan ular. Qishloqma. Ular san'at institutiga izlashgan. Qishloqma-qishloq yurib. Hozir ham shu narsani tiklash niyatligi bor degan gapni eshitdim men institutda, san'at institutida. Mana Chicago'dan Akromjon yozmoqda. Murod aka, siz sport bilan shug'ullanganmisiz? Agar san'at sohasini tanlamay sportni tanlaganingizda qaysi sport turini tanlagan bo'lardingiz? Boks yaxshi ko'raman. Boks yaxshi. Boks bilan jiddiy shug'ullanmaganman o'zim. Lekin yaxshi ko'raman. O'zimni jiddiy shug'ullangan. Siz uchun sevimli boks sport yulduzi kim? Nimadir? Boks yulduzi kim siz uchun? Hurmat qilgan. Bugungi kundami? Bugungi kunda masalan, Rossiyada ko'p mana professional boks nazarda tutasiz. Mana o'zimizdan ham chiqishdi. Endi professional boksda mana Rossiya, Amerika sportsmenlari, Povetkin, boshqa. Tushunarli. Hayot yo'lingizdan xulosa qilib aytingchi, baxt nima, Murod aka? Baxt. Bilasizmi, mana baxt bu elga xizmat qilish. Mana men shuni tushunaman. Vot. Mana qarang hozir. Men baxtli odamman, bu qarasa. Mana hozir qancha odam rahmat, Murod aka, rolingizni ko'rganmiz, men sizni yaxshi ko'ramiz, boshqa. Bu mana shu mening nazarimda bu baxt. O'shaning uchun men aytayapman-da, inson qaysi kasbda bo'lishdan qat'iy nazar, u o'sha kasb uchun. Men birinchi marta artist bo'lganimda otam shu gapni aytganlar. Qadar mana teatralingizga kirdim, shunaqa. Juda daringiz bosiq, og'ir bosiq odam edilar. Hamma qaysi kasbda bo'lsang ham o'sha kasb uchun qismini egallashga harakat qilgin deganlar. Odam bu gapni men o'zim ham tushunmaganman. Yana haqiqatda bo'lib juda muhim narsa ekan. Qaysi kasbni tanladingizmi? O'sha kasbni o'rganish kerak ekan, chuqur o'rganish kerak. Ana o'sha kasbingiz orqali siz shaxsga aylanasiz. Va mana shu kasbga, masalan, aytaylik, iymon bilan qarash, e'tiqod bilan qarash, uni sevish, uni ko'klarga ko'tarish, uning uchun jonini berish, mani nazarimda mana shu vatanparvarlik. Mana shu orqali siz vataningizga xizmat qila olasiz. Elingizga xizmat qila olasiz. Bu eng muhim narsa. Nima deydi? Masalan, shu
bir tasavvur qilsin, bir doktorga rahmat, doktor, men tuzalib ketdim, rahmat. Inson shuna bo'yin daje nima qilib? Alo, cho'ntaklarga pulni ham solib qo'yishadi, boshqa ham qilishadi. Mana shu vaqt, mana shu vaqt. Asra o'zing kasbiy o'rtani sen o'zgalardan rahmat eshitishing, bu demak, bu sani baxting. Demak, sen o'zgalar uchun yashay olding. Tushunarli, endi bitta loyihamiz bor, Rapid Fire deb nomlanadi, ya'ni uzoq o'ylamasdan javob berasiz yoki bo'lmasam shartlarimiz bor. Ketdik. Qaysi rejissor filmida suratga tushish orzuingiz bo'lishi mumkin? Ridley Scott yoki James Cameron? Yo'q, o'zimizni rejissorlardan bir ishlash orzuing bor edi, bilmadim nasib qiladimi yo'mi, hali u rejissor tirikmi? Shuhratiga da tushib ketadi. Shuhrat Abbasov. Zo'r javob. Qaysi san'atkorga muxlissiz? Yulduz Usmonova, Sherali Jo'rayev, boshqa san'atkorga? Mashin itganlaringiz hammasiga muxlissizmi? Yulduz Usmonova, Sherali Jo'rayev. Hammasiga muxlissizmi? Yulduz Usmonova qaysi qo'shig'i yoqadi? Uning Hamroz. Voy don, ajoyib narsa. Yangi qo'shiqlarni bilmaysiz? Yo'q, bilaman, nimaga bilmayman. Masalan. Masalan, oxirgi qo'shiqlardan haligi Qirolichaman. Nima edi so'zlar vazisi? Menikisiz degan qo'shiqlar siz rol ijro etgan klipidan. Yo, menikisiz o'sha Qirolichaman yoqdi. Ya oqqayin degan bir qo'shiq tuyam juda. Mana Sherali Jo'rayevdan. Sherali Jo'rayevni ham. Ya'ni Sherali Jo'rayev ko'p o'jayli zo'r qo'shiqlar. Mavlu muxlisiman. Bitta kasetani bitta qo'ysam shu taxminan. Bitta kasetasi bo'lib uch qo'z ertadan kechgacha eshitdim. Tushunarli. Opera, jaz yoki rock'n'roll? Hammasi ham zo'r-ku, hammasi ham chiroyli-ku. Opera u dahshat-ku bu. Bilmadim, bu juda ham katta san'at. Siz ruhiyatingiz qaysi birini ko'proq qabul qila olishi mumkin? Masalan, zerikmiz. Yo'q, men hammasini ham zerikmayman. U jaz bu dahshat narsa. Bu jaz narsa. Rock'n'roll. Rock'n'roll-ku va undan ham kuchli. Raqsga ham tushib ketishingiz mumkin. O, tashqari, shunaqa tushardi o'zi biz hali. Rock'n'roll rollarga, twist-twist bo'lagi. Bularimiz rock'n'roll deb kiradi. Tushunarli. O'lim haqida o'ylaganingizda ko'z oldingizdan nimalar o'tadi? Ko'z oldimdanmi? Bilasizmi, yaqinda bitta do'stimning uchun uzoq gaplashib qoldik. Va ikkalamiz o'tirib, shu xulosaga keldik. O'lim jonchilik. Dahshatli narsamas ekan. Nasib. Hattoki biz shunaqa gaplarni gapirdikki, bir birimizga u gapirdi. O'lim bu. Endi nima qatta eshitgan, qatta his qilgan, qatta tushungan. O'lim bu ham buyon bir Allohning inomi ekan. O'lim. O'lim Allohning inomi. Endi shunaqa deganimizdan keyin qanaqa qilib o'lim biz yo'q, o'lim deb qarashimiz mumkin. Yo'q. Mana masalan otamlarni o'lganlarni eslayman deb o'sha o'limlarni bir o'sha ertasiga ertalab o'lganda o'sha kechasi ona yuzlari chehralari ochib yuzlari qana xursandlik qo'llarini cho'zib shipga shu min narsa olmoqchi bo'lganda mana shunaqalar qilganlar. Shunda opamlar nima qotdilar opa desam mana shunaqa paytda haligi farishtalar keladi, yaqin odamlar keladi, hal deydi sani olmalar berishadi. O'sha bu narsa olmoqchi bo'lganlar ularni qo'llaridan. Balki olgandirlar ham bilmayman. Biz ko'rmaganmiz, o'zlari ko'rgandirlar. O'shanda shunaqa yuzlar shunaqa bo'lib ketganki, o'sha do'stim shu gaplarni gapirib berdi. Вот. Endi sizga savolingiz bor, nima javob berish bilmayman. O'lsa, nima bo'ladi? Ana nima bo'ladi? Nima bir ne'mat sifatida qaraysiz? Da, endi nima bo'lsa bo'lar. Ma o'lganda bu dunyo kamayib qolmaydi, ko'payib qolmaydi. Tushunarli. Shuning uchun nima desa bo'ladi. Endi haligi aytishadi, tez-tez eslab turish kerak bu to'g'risida. Tez-tez nima deydi, ko'nglingizda eslab turish kerak. Siz qachon esladingiz oxirgi marta? O'lim haqida qachon esladingiz? O'lim haqidami? O'tgan yilda. Yo'q, men ko'p eslayman uni oxiriga nochadim. Mana oxirgi marta qachon esladingiz? Hozir. Oxirgi marta mana taxminan
15 günce oldu. 15 günce oldu. Ki gençler öyleyse mi? Bana 15 gün oldu. Ne manakı öylediniz? Cüdem ağır durdum değil mi? Cüdem ağır durdum. Ben bana bu demeyim. Vakt saati yapıp kaldım. Ne öyledim. Yine ki. Biz koyduğum o katil olduk. Ben de yaraydım. Yani var olsun dedim. Yani işte izinde çıkıp gittik. Yani. Şunarlı. Hayır sokavat yöle de yine nimalar kliginiz geldi Murat Ağa. Hayır sokavat yöle de yine nimalar kliginiz. Benim bir üstazım vardı. Uzun benden yaşadı. İkinci, nimen değil, acayip insan idi. Kutlu cöle de rehber bol işte. Şu yeter demen, Murat Ağa getirdi. Ben kanıydı. Yaşı yıkılıyım adam beni getirdi. Yaşı yıkılıyım. Le mezakı mıydı? Uzun mezakla sızdırdı. Çıvan kısım. Şimdi o şunun yapıcı içerisinden çıkmıyordu. Harikattan da oylasın. Mesela bu hafta bazı birileri yordanın deyip olsa uzun ve uzun kursam bu kitabı oraya geldi. Ben hem kolumdan teşkil ederken markalı bir insan kursam bu dedi. Şimdi için insanların yaşları yıkılış bu cüde hemen iyiydi. Bir uluğ nimet. Onu o şey adamı yapıp tutma doğru. Ne ortadan yapıp yapıramayım. Uzgele gir. Ya kopra yaşlılık siz ulemezsiniz ve siz mazaklısınız. Tasavvur kılığımız oldu. Yaşınız 25'te. Yok. Siz o zaman tasavvur kılıyız. Ben tasavvur kılışım kıyırı bu. Yeslesem. Şimdi. Ne dedi? Ben belki dünyanın 14 ton tarkı varken bölerdim. Buraya gel. Şuna hangi gayret. Afsız ki. Hazır yaşlarımız şuna kadirge yetmiydi. İnsanını Allah'a tabla cüneyim kudretli yıkılıp yaratken. Bir her zamanlama kurda kudretli yıkılıp yaratken. Karay, bana böyle ses, on, yüreği, kana kadar bu siziş, bir kobiletleri, bir nersele vergen. Biraz mı insanların kosmosuna alaka var, kana kadar gözü gelişen. Bana mesela şu öyle tuş, ben gördüm şuna kendi düş görmedi ki bu düş neydi kanka? Hollywood'da en zor güçlü stüdyoyum olamaydı bu düşler. Ben uzun gözüm kaylı kop getemem. Eğer ben şu düşlerimi hemen başlasam. Zor kinoda çıkış mümkün ki? Elbette şuna yapmam da elbette. Lakin beni görürsün mü adam insanın kudretli, onun fantaziyası, onun hissiyatları bunu bana kadar. Ne düşen bir nimet? Ha? Düşen bir nimet? Elbette, elbette. Şunları Uzbek kinosu geleceğine kaysa aktrisa da koyarız. Dilnaz Kubayeva, Asal Şadiyeva, Şahzoda Matçanova. Etkileriniz hamas yaşa aktrisalar. Hamas. Bekaz neydi ama cüde. Afsuz ki bize, Ali'nin sözünde etti mi hani bize hani Amerika, İtalyan aktörlerin o şöyle, o şöyle diye etmek için bende bizden cüdeyim talant aktörlük bu. Bizden küçümüz, bizden gayretimizde, bizden yüreğimizde bu aktörlük ha. Ben nasıl hani Hint kinosunu yapırdım mı? Hint kinosu aktörlük. Assalamu alaikum azar. Mottamız yana bir martes satıp otamız. Siz dünyanın kaysa noktası buluşumuzdan katli nazar. Biz bir noktada üç yaşamız. Bu Kamina'nın streamları ve aynı payda Facebook stream. Ve suhbat doşumuz Uzbekistan halk artisti milyonlar kalplerinin turudan joy olgan aktör. Murat Rajabov. Yana bir martes assalamu alaikum. Suhbat kegen joydan devam ettirsek. Ne madiyiz? Hozir bir sizga surat ko'rsatamiz. 3 soniyada nima ekanligini topasiz. Agar topa olmasangiz ham, topsangiz ham aytadigan gapimiz bor. Demak, mana do'stimiz iltimos qilgan. Topsam ham, topa olmasam ham o'sha gapni aytasizlar baribir. O'sha gapni aytamiz. Demak, 1 2 3 deymiz. Ketdik. 1 2 3 nimaligini toping. Miya. Ketdik. Demak, bo'ldi. Bu non edi. Keyin yana qaytadan ko'rsatamiz do'stim, yana ko'rsating. Buni nonni ko'rmagan. Yaxshilab qarang, bu non go'zal non. Bu aql o'yini edi. Tomoshabinlarga ham ko'rsatib qo'ying-da. Mana, yaxshilab qarang-da. Nonligini sezdingizmi? Bu ham nonmi? Yopgan non. Yo, yaxshilab qarang. Nima bu? Ha, non non. Ko'rdingizmi? Eng go'zal non. Uzr, uzr. Mana. Buni qangaringa diqqat bilan qaraydigan rasmni bo'ladi. Ko'rdingizmi? Aql o'yini bugun. Bugun ajoyib suhbat bo'ldi. Shu diqqat bilan qarang degan gap aytmadingiz-dimi? Ha, diqqat bilan qaramasangiz kerak edi. Titanikdasiz, Murodjon Rajabov. Titanikdasiz.
Asbergga urilganini eshitib qoldingiz. Qatga urilgan? Asbergga urildi Titanik. Ha, Asbergga. Eshitdingiz. Asberg. Bo'ldi. Asberg, Dodvoy, Qiychu va eshitdingiz, ular orasida siz ham borsiz. Men Dodvoy qilmagan bo'lardim. Nima qilardingiz? Men tabiatim shunaqa bo'lsa, bexasat o'zbekcha tabiat. Aha. O'zbekning tabiati shunaqa bo'lsa, hech qachon bo'xma qilmaydi, dod demaydi o'zbek bilasiz. Otasi bo'lsa ham dod demaydi. Vot. Nima yo'naga to'g'risiz, men sizga asosiy tabiatni beraman. Qiziqarli bo'lsa agar. Mana Van Beri degan juda katta tarixchi bo'lgan, to'g'rimi? Shu o'zbeklarni tabiat haqida yozgandi. Judayam kamtar, judayam kam suqam, suqum va judayam bosiq odamlar bo'ladi degan. Haqiqatda bundoq o'ylab ko'rsangiz, e'tibor bersangiz, haqiqiy o'zbeklarga bular shunaqa. Nima jim o'tirasiz Titanikda? Ichiga yutadi hammasi. Ichiga yutasiz. Butun qo'rquvni ham ichiga yutadi. Ruhi bildirgisi kelmaydi. Mana bizda ham xuddi o'zbekcha kirdi. Hozir qo'rqdi, yutib olsa ham. O, mana bunday yutib oldim demaydi. Yo, palon jim narsa yutibdi, yutibsan u siz. Ha, shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldi deydi. Nima qilardingiz? Titanik. Mana qo'rqdim, qo'rqardim. Nimaga tushardi? Lekin hammasi bu mani ichimda sodir bo'ladi. Ichingiz sodir bo'ladi. O'sha filmni tomosha qilgansiz demak. Biz qatori, hammamiz qatori. Va Titanikdagi qaysi obraz sizni nimangizga yaqin, tabiatingizga? Tabiatimgami? Tabiatimga. Ana kapitan rolida. Kapitan rolida sizga. Butun bir boshqacha rol. Mana shu rolni shu Oskar nomlanadi. Bu narsa ozgina qiyin narsa. Bilasizmi? Mana shu anglar shu vohmani, dardni, alam ichida bo'lish kerak. Ichida bo'lish kerak. Lekin tomoshada buni ko'rish kerak. Sezish kerak. Bu qiyin narsa. Tushunarli. Agar til o'rganganingizda qaysi tilni o'rganardingiz? Ingliz tili yoki fransuz tili? Demak, ingliz tili hech qo'limdan kelmadi. Bir harakatda qildim. Menga fransuz tili yoqadi o'zi, yoqadi. Fransuzchani yaxshi bilaman. Bitta isbotda bo'lsa. Masalan, endi tushunasizmi, yo'q bilmayman. La Parisien qui me sait accorder la faveur de la chance de français. Tarjima qilamizmi? Tarjimasi o'qasi bedaniga suv berib qo'yadi degani bo'ladi. Tushunarli. Keling, yana bitta filmingizdan o'sha bizni tomosha qilib turgan, uzoq-uzoq yurtdagi musofir vatandoshlarimiz uchun menimcha bir ajoyib tuhfa bo'lgan bo'lardi o'sha demak Temir xotindan bir parcha yoki o'zingizni esingizda qolgan bironta bir sevimli lavhalaringizdan rollaringizni ijro etib bersangiz, menimcha bu nur ustiga alo nur bo'ladi. Hozirgi endi filmlardan narsa o'ylay bersam, u filmdek qila olmayman hozir baribir. Menga hozir ko'p savol berishgan, Temir xotin boshqatdan qo'yilsa o'ynarmi dedim. Men aytdim, yo'q, balki o'ynardim, bilmayman. U boshqacha Temir xotin bo'ladi, unaqa o'ynamas edim. Agarda mendan bir narsa eshitmoqchi bo'lsangiz, marhamat. Men bilasizmi, she'riyatni juda ham yaxshi ko'raman. Albatta, Abdulloh edi, Erkin Vohid edi. Umuman she'riyat bizda juda ham kuchli. Masalan, shuning uchun eng kuchli shoirlarimizdan biri bu mana oxirgi kuchli shoirlarimizdan biri bu Muhammad Yusuf. Men u kishi bilan do'st edim, rahmatlim. Ajoyib inson edi, lekin bu she'riyatda bir daho desak bo'ladi. Juda takrorlanmas bir shoir. Shuni ko'p she'rlarni o'qiganman, lekin eng muhim bitta she'ri yodimda qolgan. Shuni har kuni o'qiydigan bo'lib qoldim, 3-4 kun 3-4 martalab o'qib shu mangazga o'zimni yodib qoldi. O'qisimagin ol yurak, bo'lma hayron, bo'lma lol,
Mening otam oq terak, mening onam majnuntol. Osmonda oy yolg'izdir, yolg'izman men ham axir. Mening opam yalpizdir, singlim lola qonbag'ir. Tabassumim chaqmoqlar, yomg'irlar ko'z yoshimdir. Arslon meni ardoqlar, qoplon qarindoshimdir. To'shagim shushur tuproq, ko'rpam ko'kda bulutdir. Mening akam ulug'tog', mening akam burkutdir. Yo'q hisobini qilmayman. Mart bo'lsa jon fidodir. Do'stlarim kimdir, meni yorim xudodir. Har saylar chalardim, lekin afsus telefonda bo'laman. Acayip şair ve acayip. Karayın, bunun uzbini tariflaşını karayın. Otalarımız hani mağrur, gerek kokşet adı. Onalarımızı majnun torge, mihnetten başka da ilgili koyun. Bana işlersem yok deyken, tağ dey, hakem var, burgut dey, kem var dedi. Uzbek, hani Uzbek ayolarımız tariflaşını karayın. Benim opam yalpızdır dedi karayın. Bu kadar mayın narsı bulsa dedi ayolarımız. Acayip şey var. Bu şiir yodlaşırız için kança vakit sarflayınız? Ben yodlamayayım bu şiir. Bir okuyansız yodizde koyun. Yok. Bıramaz bir. Bir on vakit o bana harik konu buluşturmada kulum görürdüm değil mi? Demek bu siz, bu şiir sizge cüda katlık tasar kıyan. Şunun için hanız yok izde. Bu nasıl mı? Şimdi karayın cüdayım bir ham bitti, ham bitti dert var. Bana karayın benim Osmanlı o yalgızdır, yalgızman men ham ahir, meni opam yalpızdır dedi. Qanchalik ona opasini yaxshi ko'radi. Qaray, qanaqa mehr bor, qancha emotsiya bor bitta. Singlim Lola qon baxir deydi. Bilmadim singlari do'sti nimaga unaqa deganlar. Balki hayoti bir boshqacha bo'lgandir. U dardi bor. Shuni o'qisangiz o'zi o'zbekni tabiatini, u o'zbek kimligini bilasiz. Tushunasizmi? Murod aka, yoshingiz haqida sir tutasizmi yoki aytishingiz mumkinmi? Aytishim mumkin. Sir tutmayman. Hozir 68 yoshim. 68 yoshingizda. Mana ko'p 8 ga to'laman yaqin. Suhbat davomida ko'p e'tibor berdim. Do'st degan so'zni ko'p ishlatar ekansiz-da. Haqiqiy do'st topoldingizmi? Yoshligingizdan, bolaligingizdan ulug'agan do'stlaringiz hanuzgacha munosabatdami siz bilan? Yo'q, do'stlarim bor, bor, bor do'stlar. Do'stlarim bor. Kim do'stchi? Çin dost, Çin dostlarım ama bağır bağır. Böyle okuyalarım içi de bağır. Hemen her şey şuan nasıl olardı? Yani dost, bu hayatta adamla iş olmasın. Hiç olmasın, dost ki iş olmasın. Kanakı yaşamayın. Sizge adamla iş olmasın, bir pembe yaşadı. Bir gün, bir yana iş olmasın. Yana bandiysiz, yana inşansız. Bu inşansız yaşayıp olmuyordu ahir. Yaşayıp olmuyordu. Adamla inşansız gerekiyor. Şuna alayım. Şimdi inşansız ki arzı diyen adamla yan boğar. Bu diyen söz hani ki. Adamla boğar. Şuna alayım. Acayip ve samimi sıfat için teşekkür siz ya Murat Ake. Selam. İnşallah vaktinizde ajratganingiz için bütün dünyadaki muhlislariniz bilen. Birga meni ozgina bo'lsa butun dunyoda yuz tutganimda ularni muloqotdan juda ham xursandman. Ayniqsa meni haqimda bir bildirgan ajoyib fikrlardan xursandman, rahmat. Va ularga tilaklaringizni bildirishingiz mumkin. Omon bo'lsin butun yurtdoshlarimiz, bir qandaydir ko'pchilik yaxshi niyatlar bilan yurishdi boshqa yurtlarda,
mehnat qilib yurishdi. Ularning ichlarida katta olimlar ham bor, boshqasi ham bor. Omon bo'lsin, omon bo'linglar. Ikki mana masjidban suhbatimda menga berayotgan savollardan men bilib turman, ko'rib turman. Buni hech qachon vataningizdan chiqarishmaydi. Hech qachon. Omon bo'linglar. Rahmat kattakon, yana bir marta eslatib o'tamiz, bizning muammomiz siz yerning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz azizlar. Rahmat hammaga ishtirok uchun va yana keyingi suhbatlarda uchrashamiz.